Barcha barcha assalomu alaykum do'stlar, yurtdoshlar hamda 8 TV telekanalining aziz tomoshabinlari. Bugun mening kayfiyatim juda ham a'lo darajada, chunki biz bugun 8 TV telekanali ijodkorlari Urganch shahridagi Amir Temur istirohat bog'iga tashrif buyurdik do'stlar. Hozir biz bu yerdagi odamlar bilan suhbatlashishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ha. Ismlari? Azizbek. Azizbek, sizni tabrik etamiz. Nima, aylangani keldingizmi hozir bu yerga? Ha. Ya birinchi marta hozir keldingiz, ha? Ha. Do'stlaringiz bo'lsa yoki sinfdoshlaringiz bo'lsa bemalol bayram bilan tabriklab qo'yishingiz mumkin. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Mana va nihoyat topildi. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Keldingizmi? Qachondan beri kutamisiz sizni? Aynan yana keldingizmi hozir? Nima gap endi? Kameraga qarab qo'ying endi. Ismingiz? Murodbek. Murodbek, tanishganimdan xursandman. Aynan yana keldingiz, ha? Kim bilan tashrif buyurdingiz? O'zim. Bitdingiz, ha? Uyda kim qoldi? Hech kim. Hech kim, ha? Sinfdoshlaringiz yoki do'stlaringiz bo'lsa bemalol salom tabriklab qo'yishingiz mumkin 1-iyul xalqaro birodar kuni bilan. Ha, rahmat. Do'stlar tabriklab qo'yishingiz mumkin deyman. Do'stlar tabriklayman. Ha? Barchangizga omad va kuch. Ey, rahmat. Sizga ham omad. Sabr qiling, charchamangiz, davom etamiz do'stlar. Ketdik, ketdik, ketdik. Ismingiz? Ismim Risolat. Risolat, o'qisiz, ha? Sizlaring? Ha? Farangiz. Farangiz, tanishganimdan xursandman. Nima gap endi? Aylangani keldinglarmi? Ha? Ha, mana sinfdoshlaringiz, do'stlaringiz, dukonodaringiz bo'lsa bemalol tabriklab qo'yishingiz mumkin. Bugun 1-iyun, sizni ham tabriklaymiz albatta. Salom sinfdoshlarim, hammalaringizni 1-iyun bilan tabriklayman. Ey, qo'yil, sentyabrda ko'rishamiz, xudo xolasa. Vatan jonim, vatanim, ko'zim hunar ko'rganim, istiqboldan kirganim, O'zbekiston gulshanim, bag'ri olib bag'ringdan ulg'ayaman mehringdan. Vatan jonim, vatanim, ko'zim hunar ko'rganim, sen o'xshaysan onamga, maqtay butun olamga. Vatan jonim, vatanim, ko'zim hunar ko'rganim. Ey, rahmat, salomat bo'ling. Sizlarda yo'qmi shu yer? Bormi? Yo'q, bormi? Mana aytingiz, sizlar ismingiz nima? Artur. Artur, Artur, siz ham aytishingiz mumkin? Sher aytaman. Ha, aytingiz, ha? Do'stlaringiz tabriklab qo'ying bo'lmasa. Do'stlarim 1-iyun na bayrami bilan sizlarni tabriklab qolaman. Na bayrami bilan, ha? Bolalar. Ha, bolalar bayrami bilan. Ha, xo'p, yaxshi, sog' bo'linglar. Yana bir bora bayram muborak. Davom etamiz do'stlar, keyin kechirasiz. Artur. Ha? Yo'q, qaramadim. Sher aytadimi? Ay. Qanday sher biladi? Sibana. Ismingiz nima edi? Hilola. Hilola, aha. Ayt, nasibani olmasa. Nasibani olmasa, aha. Ayt. Ayting, ayting. Uyaldi, uyaldi. Ha, uyaladi, ha. Xo'p, yaxshi, o'zingiz aytib bering unda. Bo'pti, rahmat.
Assalamu alaikum. Mana o'sha bordim sizga oxiri. Bormisiz, qachon demir qo'y. O'kini kiring. Qasib ketdi bari. Biz sizlarga ko'kdan boramiz o'zi. Ha? Assalomu alaykum, yaxshisiz? Chatamasiz, nima gaplar? Ha, tinchlik. Ha, ha, tinchlik. Aylanibsiz. Ha, yo'q. Kimga tashkildingiz? Ha? Kimga tashkildingiz? Ha, oilam bilan. Qani oilangiz? Bolalaringiz qani bolalaringiz? Bugun bolalarni bayramimiz siz emas. Biz bolalaringizni sifatlagan keldik. Ha, mana shu bolalaringiz. Ha, bo'yna hayot topib oling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bormisiz? Havoda. Nima gapdi endi? Havoda. Ha? Havo. Bravo. İsminiz nima? Sevcho. Buraki? Hasan. Kim? Kim? Sevcho. Nima gapdi endi? Maktab qolamiz. Tele tomoshabinlar. Kiring operatorimiz ham. Ey, tele tomoshabinlar, nima gaplar? Bormisiz? Charchayapsizmi? Ismingiz nima edi? Lobarxon. Lobarxon, tanishgandan xursandman. Men hozir bannatniki ko'tarilyapmiz, ha? Ha. O'rgansiz siz bilan yuqorida suhbatlashar ekanmiz-da unda. Ha. Hozir mana ko'ryapsizlar, do'stlar. Bu yerda odam juda ham ko'p. Qol qo'ysiz bu odamlarni. Ey, tele tomoshabinlar, hozir biz eng baland joyga chiqib oldik, do'stlar. Hozir juda ham hayajonlanibman hozir. Bu yerda odamlar mayda-mayda bo'lib ko'rinyapti. Nima gaplar endi? Qo'rqmayapsizmi? Men qo'rqmayapman. Qaysi maktabda o'qidingiz? 29. 29 qayerda o'qidingiz? 7 bozor. Ha, 7 bozordan tashrif buyurdim. Qoyilgan. Nechinchi sinfsiz? 6. 7 gacha. Ha, 7 gacha. Va nihoyat do'stlar, biz yetib keldik. Hozir qanday bo'lyapti endi? Bayram bilan tabriklayman, qo'lingiz yurtdoshlar. Bayram bilan tabriklaymiz. Ismingiz? Jamshid ismim. Jamshid aka, tanishgandan xursandman. Siz kichi? Hanifa. Hanifa? Zuhra. Zuhra? Qani yana bolachalarimiz bo'lsa, kel. Qani kelinglar. Qani, qani kim she'r biladi endi? Xo'p, yaxshi o'tsin. She'r aytganda biz bilan aytaylik. Men, men. Ha? Ha, qaydi. Ayol ikkita nokkin man, tuzatsin ekshotlarim. Bo'ldi, yetadi, yugur-yugur, adashgan. Bu yoqdan sher aytgan tibbi. Qani sher, sher aytgan o'tadi faqat. Qani kim sher biladi? Qani keling. Rusa bo'lsa bo'ladi. Ha, bu uradi. Chatka, chatka, zapitaya, mina, trazista, svibnaya. Ruskiy noshki, agrechka, palchuy, tatsavet. Qo'shing bu. Siz sher aytmi yo'q? Archa, archa, yordanish, archa, archa. Archa. Jon archa. Jon archa, yuroqlaring nima qat, nafinda. Ey, mana bilan gap, bo'ldi, kizik. 300 ming. Qani? Aha. Ha. Aha. Ha. Aha, bo'ling-bo'ling vaqt kel. O'tib ketib qoladi sizki. Bo'ling-bo'ling-bo'ling. Bo'ling-bo'ling-bo'ling. Qo'shib-qo'zib qo'yib yaxshi bo'lim, bevol 300 ming bugun bayram sizga mumkin. Qani? Tarbiya aka, aytdingiz bizani ana tabiiy mehribon o'tmadingiz qatada. Ha, bo'ldi. Sakkizinchi telekanal nomidan bugungi bayram bilan barchani tabriklaymiz. Sakkizinchi telekanal muxlislari bormi? Eshitmayapti boshidan. Rahmat katta. Sakkizinchi telekanalni sevib tomosha qilasizlarmi? Sizlarga sakkizinchi telekanal yoqadimi? Balandroq. Rahmat katta. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sakkiz TV telekanalini tomosha qilishda davom eting.
Hurmatli 8 TV telekanalining ajoyib muxlislari bizga ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetdi. Albatta to'g'ri aytasiz, Rahimboy, bizga ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetdi. Do'stlar, bolalarning kayfiyatini ko'rdinglar yuqorida. Juda ham a'lo darajada bo'ldi. Bugungi bayramimiz ham juda ham a'lo darajada bo'ldi. Adashmasam. To'g'ri. Demak, 8 TV telekanalini kuzatishda davom etingiz. Xayr.